Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bokiraligiga kuyov shubha qilgan 18 yoshli kelin o'z joniga qasd qildi. Tergov organlari to'ydan keyin o'z joniga qasd qilgan 18 yoshli Rajabbi Xurshidning o'limi yuzasidan tergov ishlarini olib bormoqda, deb xabar berdi TengriNews nashri. Jinoyat ishini tergov qilish jarayonida kuyov Zafar Pirov so'roq qilindi. Nashrning xabar qilishicha, tojikistonlik Rajabbi Xurshid va Zafar Pirovlar to'y kuni bir-birini ko'rgan. İlk nikoh kechasida esa qizning bokiraligi yuzasidan janjal kelib chiqqan. Rajabbining qarindoshlari qiz to'ydan oldin tibbiy ko'rikdan o'tganligini va genetik ekspertiza hamda sog'ligi to'g'risida ikkita ma'lumotnoma olganligini bildirdi. Tojikistonda kelin kuyovlar to'ydan oldin tibbiy ko'rikdan o'tib, gepatit va boshqa jiddiy kasalliklar aniqlangan taqdirda turmush qurish taqiqlanmaydi. Kuyov kelinning bokiraligiga shubha qilib, uni Dushanbe shahri qayta tibbiy ko'rikdan o'tkazish uchun olib bordi. Ekspertiza qizning bokiraligini isbotlab bergan bo'lsa-da, kuyov bundan qanoatlanmadi. Shubha va gumonlar ta'sirida yosh oilaning tinchi buzildi. 22 iyun kuni Rajabbi o'z joniga qasd qildi. U sirka kislotasini ichdi. Shifokorlar qizning hayotini saqlab qola olmadi. Rajabbining buyraklari ishlamay qoldi. Rajabbining onasi Fozila Mirzayeva qizining o'z joniga qasd qilishga majbur bo'lganligini, bunga kuyovi sababchi bo'lganligini aytdi. Kuyovim qizimni Dushanbega qayta tibbiy ko'rikdan o'tkazish uchun olib borganligini eshitib, ularning ortidan bordim. Qizimni qaytarib olib ketaman dedim. Ammo Zafarning onasi tushunmovchilikka barham berilib, xavotirga o'rin qolmaganini aytib, meni xotirjam qilishga urindi, dedi u. Rajabbi o'z joniga qasd qilishdan oldin onasiga eri unga ko'chaga chiqishini taqiqlaganini aytgan.